Aziz opa singillarimiz, go'zal onajonlar, qizlarjonlar. Ustimdagi mana bu belmandoli chiroyli ko'ylagimizdan yana повтор keldi. Endi скидка narxda 199 mingdan olsanglar bo'ladi. Buni bir 280 mingdan juda ko'pchilik olgan, chunki materiallari mo'l ko'l tikilib, keng bichilgan. Materiali турецкий belmando, orqalari ham juda ham chiroyli turadigan. Orqasini hozir man sizlarga ko'rsataman. Ushbu ko'ylagimiz ham 199 mingdan. Ketdik, расцветка larni ko'rsataman. Opajonlar, mana расцветка larni, mana shunaqa har xil расцветка larda tikilgan. Ko'ryapsizlar, размер 48 dan 58 размер gacha keladi. Mana bu orqa taraf. Ko'ryapsizlar, orqa taraf juda ham chiroyli. Mana orqa taraf mana bunda камерный qilib mana bichilgan. Размер 48 58, narxi 199 ming, materiali турецкий bilmanda, judayam chiroyli расцветка lar bilan bezatilgan. Anor gulni yaxshi ko'radigan opajonlar uchun maxsus anorlar bilan ham tikilganlar bor.